Rasulullah'ın hayatlarına yetedigen hayat bo'lmagan. En berekeli hayat Peygamberimiz Aleyhisselam'ın hayatları bo'lgan. Ustozlarimiz tabiri bilen aytadigan bo'lsa, Peygamberimizin hayatlarına farishtalar havas qilgan. Bütün olamlarga rahmat qilib yuborilgan zotning hayoti. Qilgan ishlari go'zal xulqdan iborat bo'lgan zotning hayoti. Ummat ibrat olib yashamoqlikka buyurilgan zotning hayoti. Oshiqlar u zotning ishqida yongan zotning hayoti. Eng ulug' eng barakali hayot bo'lgan. Shuning uchun ummat degan nomga munosib bo'lgan inson, men ham shu zotning ummatiman degan inson payg'ambarimizning hayotlarini juda yaxshi bilish kerak. Payg'ambarimizning hayotlarini bilish bizga ko'p narsa beradi. U kishiga o'xshab yashashga harakat qilamiz. U kishi yaxshi ko'rgan ishlarni qilishlikka harakat qilamiz. Ul janobimiz yomon ko'rgan ishlardan uzoqlashishga harakat qilamiz. Ummat shuning uchun payg'ambarimiz alayhisalomning hayotlarini o'rganadi. Bizning hayotimizni islohi uchun, hayotimizni go'zal qilish uchun eng zarur bo'lgan ma'naviyat, eng zarur bo'lgan qadriyat. Buni o'rganmaslik mutlaqo mumkin emas. Buni o'rganmaslik bilan inson juda katta narsani yo'qotadi. Rasululloh shafoatlariga meni ham noil qilsinlar deb so'raymiz. O'zimiz tanimasak-chi. U zotning ishlarini qilmagan bo'lsak-chi. U zot qaytargan narsalardan qaytmagan bo'lsak-chi. Payg'ambarimiz alayhissalom nechinchi yil tug'ilganlar? Qaysi kuni tug'ilganlar degan savol bo'lsa, bu savolga o'zimizning tug'ilgan kunimizdan ham yaxshiroq javob berishimiz kerak. Ummat ana shunday ummat bo'ladi. O'zimizning hayotimizni qanday bilsak, bilgan bo'lsak, payg'ambarimizning hayotlarini undan ham yaxshiroq bilishimiz kerak. Rasulullohning hayotlarini o'rganilgandek boshqa biror insonning hayoti o'rganilmagan. Eng chuqur va hujjat asosida har bir harakatlari o'rganilgan zot payg'ambarimiz alayhissalom bo'ladilar. Tarixlari bunchalik chuqur, bunchalik mukammal o'rganilgan inson payg'ambarimizdan boshqa bo'lmagan. Ana shu haqiqatni yaxshi anglab qo'yishimiz kerak. Bugun sirat kitoblarimizni qo'lga olamiz. Tarixi Muhammadiyni qo'lga olamiz. Davralarda o'qiymiz, oilalarda o'qiymiz. Farzandlarimiz ham eshitsin, o'g'il-qizlarimiz ham eshitsin, navaralarimiz ham eshitsin. Bugun u qadriyatga biz muhtojmiz. U hayotni o'rganishga bugun biz zormiz. U hayotni o'rganishga bugun biz majburmiz. Chunki eng dunyoda oqsab borayotgan masala bugun tarbiya masalasi. Tarbiya masalasida eng katta manfaatni biz shundan olamiz. Rasulullohning hayotlarini o'rganishdan olamiz. Insoniyatning tarbiyasi juda katta manfaat beradi. Bugun u haqiqatni insoniyat bilmayapti, afsus.